Assalomu alaykum. Qalaysiz? Hı? Kattamiz bo'lyapsizmi? Ha. Kimni qizi? Dadamni. Dadasini ismi nima? Nuriddin. Nuriddin, nechaga kirdingiz? Hamma. Ha? Yettiga. Yettiga maktabga boryapsizmi? Ha. Молодец. Qayerda, nechinchi maktab? Hali yerga chiqamay. Bu yildanmi? Ha. Молодец. Nechinchi maktabga chiqasan, bilmaysan? Nima? Qaysiga? Birinchi. Birinchi maktabgami? Gap yo'q. Ismi nima? Soliha. Soliha qizimiz mana hasharga ketdi. Soliha qizimiz mana jannatdan bir qasr deb qurilayotgan uyimizga hasharga ketdi. Mana shu yerda o ana gap yo'q, ana. Duo qilib qo'yasiz. Soliha qizimiz katta qiz bo'lsin, Allohim. Unday bizni dilini bo'lsin, elga elga yurtga anaqa qiladigan bo'lsin. Ilohim qizim sog' salomat umr ko'rsin. Bu o'rtoqlarning qatorida yaxshi qizlar bo'lsin. Allohu akbar. Elimizga, yurtimizga hissasi tegadigan qiz bo'lsin, a? Молодец. Duo qilib qo'yasizlar Soliha qizimizni. Rahmat. Rahmat qizim. Молодец. Zo'r. Ana.